Yahudiylarni yomon ko'ramiz, lekin ular dunyoni boshqarishmoqda. Tasavvur qiling, nima uchun? Qanday qilib ular dunyoni boshqarishyapti? Dunyoni aholisini 0.00 nechi foizini tashkil qiluvchi yahudiylar dunyoni boshqarishdi. Bunga sabab ular birlasha olishgan. Hech kim qila olmaydigan ishni qilishyapti. Ular birlashyapti. Hech qachon eshitganmiz Xitoylik yahudiy, Yevropani yahudiysi, Amerikani yahudiysi. Ular faqatgina yahudiy. Ular o'zlarini qo'llab-quvvatlash uchun fondlar ochgan. Ular faqat bir-biri bilan biznes qiladi. Qarang, Rossiya, Ukraina tagi bir, lekin urushib yotibdi. Koreya, Janubiy, Shimoliy tagi bir urushib yotishibdi. Yeman, Saudiya tagi bir arab urushib yotishibdi. Hindiston, Pokiston tagi bir urushib yotishibdi. Nima uchun? Chunki ular shu narsani xohlashadi. Undan manfaatdor yahudiylar birlashgan holda dunyoni aholisini kichik zarrasini tashkil qiluvchi yahudiylar birlashgani uchun, bizlar tarqalganimiz uchun boshqarishyapti. Tasavvur qiling, turkiy davlatlar, turk zabon davlatlar birlashsa qanaqa kuch bo'ladi? Lekin hech qachon birlashib bilmaymiz. Turkiy davlatlarni qo'yinglar. O'zbekistonda Buxorolik, Qarshilik, Vodiylik, Vohalik, Toshkentlik degan gaplar bor. O'zimiz bir-birimizga konkurensiya, o'zimizni raqib deb bilamiz. Man sizga, siz menga raqib emas, bizni dushmanlarimiz boshqa, biza birlashishimiz kerak. Lekin ular shu narsani qilishyapti. Bizni ommaviy ongsizlantirishyapti. Ilm berishmayapti. Bizni tariximizni anglashimizga, o'zimizni anglashimizga qo'yib berishmayapti. Tushuning, qachonki biza birlashsak, ilm olsak, o'shanda dunyoni boshqara bilamiz. Tasavvur qilib bilmaydigan kuch faqat birlikda. Yeah.